Так, tortamiz, tortamiz, tortamiz. 12, 14, 15 kilo kuch beryapmiz, ochmayapti. Ko'rinyaptimi ekranda? 16 kilogacha kuch beryapmiz, ochmayapti. Damasni ichkari ruchkasiga 15 kilo yuk beryapmiz, lekin shunda ham ochib berolmayapti. Конечно, sinib ketadi, plastmas bo'lsa. Hozir biz buni remont qilgan variantimizni ko'rsatamiz. Necha kilo yuk bilan ochishini bitta ko'rasizlar. Buni ochilishini qaranglar: 1 kilo, 2,5 kilo, 2 kilodan sal oshishi bilan ochib yuboryapti. Man yana bitta ko'rsataman, qaranglar songa: 1, mana 2, 208, 2 kilo 800 grammda ochib yuboryapti. 3 kiloga ham bormayapti. Remont qilingan zamok bilan 2,5 kilodan sal oshiq нагрузка da ochib yuboryapti eshikni. Ruchka bunaqa holatda umuman sinmaydi. Farqini o'zinglar ko'zinglar bilan ko'rdinglar. Eshik регулировка xizmatiga olib kelsanglar, ichkaridan ochilishlarini shunaqa yumshoq qilib beramiz, umuman qiyinchilik bo'lmaydi. Sog' bo'lasizlar.